Salom mening do'stlarim, Umid Focus TV kanalini ko'rayapsiz. Ushbu kanalda bir-biridan qiziq bo'lgan ajoyib g'aroyib fokuslarni sirlari bilan birga ko'rib, ularni o'rganib borishingiz mumkin. Kanalda birinchi marotaba bo'lsangiz, like, podpiska, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Qiziqarli videoroliklar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bugun sizlar bilan Amerika talantlar shousida barchani hayratga solgan ko'cha fokuschisi bor. Mana shu fokuschini fokuslarini, sirlarini qandayligini sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Biz boshladik. Ushbu fokusni sizlar uchun qo'ldan kelgancha ko'rsatib berishga harakat qildim. Ana endi fokus sirini sizlarga aytaman. Videoni kuzatishda davom eting. Men kartalarni mana bunday qilib ko'rsatgan paytim 2 ga bo'lib ko'rsatdim. E'tibor bergan bo'lsangiz, men mana shu 2 ga bo'lingan qismini mana bunday qilib jimjiloq barmog'im bilan saqlab qoldim. Va bu qo'limga olgan paytim ham 2 qismga bo'linib turibdi. Karta birinchi qismini sizga ko'rsatgan paytim, ikkinchi qismini kaftim orqasiga mana bunday qilib yashirib olyapman. Va bu kartani pastga tashlayapmanda, mana shu kaftimdagi kartani bu chetidan mana shunday qilib tishlayapman. Va tishlagandan so'ng tez ikkala barmoqlar yordamida kartani pastki tomonga yoyib olyapman. Bu o'zim ko'rsatgan variant. Nariga fokuschimiz ko'rsatgan varianti biroz boshqacharoq. Kartani mana bunday qilib 2'ye bo'lib olyapti. Videoda ko'ring. Va bu kartani stol ustiga qo'yganda bu ikkinchi qismini oyog'i yoniga bunday qilib yashirib olyapti. Oyoq qismiga, son qismiga yashirib olyapti. Va bu kartalar stol ustiga qo'ygandan so'ng tezkorlik bilan xuddi men qilgan variantni takrorlayapti. Bajarilishi sal boshqacharoq, lekin ikkala fokus ham bitta sekretga ega. Bu fokus siri edi. Bu fokusni bajarish juda ham qiyin. Shuning uchun ancha-muncha fokuschilar bunaqa tryuklarni ko'rsata olmaydi. Fokus siri qanday deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Hozir fokus sirini sizlarga aytaman. Videoni kuzatishda davom eting. Men mana bunaqa yurakchalardan foydalanib ushbu fokusni sirini sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bular paralonoviy materiali, mana macharka deyiladi. Nariga fokuschi sharik yumaloq paralonoviy materialdan foydalandi. Men esa mana bu yurakchalardan foydalangan holda sizlarga aniq qilib ushbu fokus sekretini ko'rsataman. Meni qo'limda 2 ta yurakcha bor. Yurakchalardan birini birinchi qo'limdan ikkinchi qo'limga o'tkazdim. Fokusda asosiy sekreti mana shu edi. O'rta va ko'rsatkich barmog'im yordamida bitta yurakchani men o'ng qo'limga qistirib olaman. Bu qo'limga tashlagandek ko'rsatamanda va narigi yurakchaga qo'shib 2 ta yurakchani bitta qilib hammaga ko'rsataman. Va tomoshabinni qo'liga 2 ta yurakchani tutqizib qo'yaman. Meni qo'limda esa yurakcha yo'q, tomoshabinni qo'lida yurakcha bor. Bu oddiy ko'rinishi mumkin, lekin juda ham mahorat talab etiladi bu fokus ko'rsatish uchun. Fokus siri mana shu edi.
qanday qilib bo'lishi mumkin emas deysiz mumkin, bo'lishi mumkin. Bular shunchaki fokuslar. Fokus sekretini bilishni istasangiz, videoni kuzatishda davom eting. Fokus sirini hozir sizlarga aytaman. Aytgandek, hozirgi qizil kurtkadagi odam shaxsan o'zimdan hech qanaqa birovni materialini o'g'irlab qo'yganim yo'q. Men kanalimni yangi ochgan paytim shunaqa videoroliklar tayyorlaganman. Yuzimni ko'rsatmasdan, gapirmasdan shu fokuslar ko'rsatib va ular sirini ko'rsatib berishga harakat qilganman. Ishonmasangiz, kanalimni birinchi qo'ygan videolarimni kuzating. Shunaqa hamma videolarim shunaqa bo'lgan. Ko'p gapirmaymiz-da, fokus sekretini tomosha qilamiz. Marhamat. Bu siz ko'rib turgan narsa fokuschilar uchun maxsus yasalgan panja. Yaqin masofadan ham soxtaligi uncha bilinmaydi. Mana shu fokusni asosiy sekret hisoblanadi. Mana shu panjani bir qo'limizga olib, tuzni mana shu panja ichiga to'kib olamiz. E'tibor bering, panja ichiga tuzlar to'kildi. Ana endi bu yerda fokuschilar harakatlarini bajarib, bosh barmog'imizga, o'ng qo'l bosh barmog'iga panjani taqib olamiz. Bu ro'parada turgan tomoshabinlarga panja qo'lingizdaligi sezilmaydi. Ko'rishingiz mumkin, ana videoda panja ro'parada turgan tomoshabinga ko'rinmaydi. Fokusni asosiy sekreti mana shu hisoblanadi va panjani yana asta yetib olamiz. Tomoshabinlarga sezdirmasdan mana bunday qilib tezkorlik bilan bu yerda mohir harakatlar talab qilinadi va o'sha yo'qolgan tuzni yana xuddi paydo qilgandek qilib qo'limizga to'kamiz. Ushbu fokusni ham qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib berdim. Ana endi fokus siri haqida gaplashamiz. Videoni kuzatishda davom eting. Fokusni sirini hozir sizlarga qanday bo'lishini ko'rsatib beraman. Bu fokusni ko'rsatish uchun yana o'sha fokuschilarni yasama panjasidan foydalanaman. Panja ichiga suvni, ichimlik suvini quyib oldim. Mana ko'rib turibsiz, panjani bir qo'limga yashirib turaman va fokuschilarni chalg'ituvchi harakatlari bilan panjani o'ng qo'l bosh barmog'imga taqib oldim. Bu ro'parada turgan odamga sezilmaydi. Bu trukni ko'proq mashq qilib keyin bajarish kerak bo'ladi. Sababi suv qo'lingizdan oqib ketib qolishi mumkin. E'tibor bering, panja ro'paradan sezilmaydi va yana panjani tezkorligi bilan yetib suvni yana idish ichiga quyib qo'yadi. Fokus siri bor yo'g'i shu. Sizlar uchun ushbu videorolikni tayyorladim. Fokuslar va ularning sirlarini sizlarga ko'rsatib, yetkazib berishga harakat qildim. Kanaldan yiroqlashmang, bundan zo'r videoroliklar hali oldinda. Kommentariyaga qanaqa fokuslarga qiziqishingizni albatta yozib qoldiring. Videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, do'stlaringizga ushbu videorolikni albatta ulashing. Ijtimoiy tarmoqlarda ham faolman. TikTok, Instagram va Telegram kanalini opisaniyada yozib qoldirdim. Fokuschilar panjasi, har xil sehrli qutichalar, xullas fokuschilarda asbob anjomlarini, rekvizitlarini meni Telegram kanalimdan sotib olishingiz mumkin. Hamma manzilimni opisaniyada yozib qoldirdim. Kelasi safar ko'rishguncha xayr.